Assalomu alaykum aziz do'stlar. Navbatdagi 104-chi darsimizga xush kelibsiz. Tayyor bo'lsangiz, darsimizni boshladik. Biz siz bilan birgalikda davom etamiz va eslatib o'taman, albatta o'z natijalaringiz haqida izohlar qoldirib borishni unutmang. Demak, tarjima qilamiz. Ular tez-tez voleybol o'ynashdi. Ular tez-tez They often oynashdi. Played volleyball. Volleyball. Ular tez-tez volleyball oynashdi. They often played volleyball. Men o'g'il bolaga nisbatan uning ismini esladim. Men esladim. I remembered uning ismini. His name. Men uning ismini esladim. I remembered his name. Qiz bolaga nisbatan u eshikni yopdi. U yopdi. She closed eshikni. The door. U eshikni yopdi. She closed the door. Bu chindan ham menga turtki berdi. Bu chindan ham it really turtki berdi menga. Motivated me. Bu chindan ham menga turtki berdi. It really motivated me. Men o'z muntazam treninglarim, ya'ni mashg'ulotlarim tufayli o'z ingliz tilimni juda ham yaxshiladim. Men yaxshiladim. I improved o'z ingliz tilimni. My English juda ham greatly o'z muntazam treninglarim tufayli thanks to o'z muntazam treninglarim my regular trainings men o'z muntazam treninglarim tufayli o'z ingliz tilimni juda ham yaxshiladim I improved my English greatly thanks to my regular trainings. Men o'z ishimni tekshirdim. Men tekshirdim. I checked o'z ishimni. My work. Men o'z ishimni tekshirdim. I checked my work. Men o'z imloyimni yaxshiladim. Men yaxshiladim. I improved o'z imloyimni. My spelling. Men o'z imloyimni yaxshiladim. I improved my spelling. Men o'g'il bolaga nisbatan uning tavsiyasiga amal qildim. Men amal qildim. I followed uning tavsiyasiga. His recommendation. Men uning tavsiyasiga amal qildim. I followed his recommendation. Men o'g'il bolaga nisbatan unga qo'ng'iroq qilishim kerak edi. Ya'ni menga kerak edi. I needed qo'ng'iroq qilish to call unga him. Men unga qo'ng'iroq qilishim kerak edi. I needed to call him. Men eshikni yopdim. Men yopdim. I closed
İşkni. The door. Ben işkni yaptım. I closed the door. Sözlerini kaytaramız. They often played volleyball. I remembered his name. She closed the door. It really motivated me. I improved my English greatly thanks to my regular trainings. I checked my work. I improved my spelling. I followed his recommendation. I needed to call him. I closed the door. Devam etmemiz. Tercüme etmemiz. Men bunu tushunishga harakat qildim. Men harakat qildim. I tried tushunishga buni. To understand it. Men buni tushunishga harakat qildim. I tried to understand it. Men o'g'il bolaga nisbatan uni kutdim. Men kutdim. I waited uni for him. Men uni kutdim. I waited for him. O'g'il bolaga nisbatan u bu ishni juda tezdi, ya'ni tez tekshirdi. Tez sözü uchun sukut tarzida quickly dan foydalanamiz. U tekshirdi. He checked bu ishni. This work juda tez, very quickly. U bu ishni juda tez tekshirdi. He checked this work very quickly. Qiz bolaga nisbatan u buni yana takrorladi. U takrorladi. She repeated buni. It yana again. U buni yana takrorladi. She repeated it again. Biz turli xil o'yinlarni birga o'ynadik. Biz o'ynadik. We played turli xil o'yinlarni, different games birga, together. Biz turli xil o'yinlarni birga o'ynadik. We played different games together. Men o'g'il bolaga nisbatan uning maslahatiga amal qilishga qaror qildim. Men qaror qildim. I decided amal qilishga to follow uning maslahatiga. His advice. Men uning maslahatiga amal qilishga qaror qildim. I decided to follow his advice. Ular o'zlarini juda yomon tutishdi. Ular o'zlarini tutishdi. They behaved juda yomon, very badly. Ular o'zlarini juda yomon tutishdi. They behaved very badly. Qiz bolaga nisbatan u bizni qo'llab-quvvatladi. U qo'llab-quvvatladi. She supported bizni us. U bizni qo'llab-quvvatladi. She supported us. Men bu barcha darslarni tomosha qildim. Men tomosha qildim. I watched bu barcha darslarni.
all these lessons. Men bu barcha darslarni tomosha qildim. I watched all these lessons. Men u yerda o'qidim. Men o'qidim. I studied u yerda. There. Men u yerda o'qidim. I studied there. So'zani qaytaramiz. I tried to understand it. I waited for him. He checked this work very quickly. She repeated it again. We played different games together. I decided to follow his advice. They behaved very badly. She supported us. I watched all these lessons. I studied there. Davom etamiz. Tarjima qilamiz. Men bu ma'lumotni topishga harakat qildim. Men harakat qildim. I tried topishga. To find bu ma'lumotni. This information. Men bu ma'lumotni topishga harakat qildim. I tried to find this information. Men juda qattiq ishladim. Men ishladim. I worked juda qattiq. Very hard. Men juda qattiq ishladim. I worked very hard. O'g'il bolaga nisbatan u o'zini juda yomon tutdi. U o'zini tutdi. He behaved juda yomon. Very badly. U o'zini juda yomon tutdi. He behaved very badly. O'g'il bolaga nisbatan uning so'zlari haqiqatan ham meni shokda qoldirdi. Uning so'zlari his words haqiqatan ham really shokda qoldirdi meni. Shocked me. Uning so'zlari haqiqatan ham meni shokda qoldirdi. His words really shocked me. Menga haqiqatan ham bu kurs yoqdi. Menga haqiqatan ham yoqdi. I really liked bu kurs. This course. Menga haqiqatan ham bu kurs yoqdi. I really liked this course. Bu bolalar o'zlarini yaxshi tutishdi. Bu bolalar these boys o'zlarini tutishdi. Behaved yaxshi well. Bu bolalar o'zlarini yaxshi tutishdi. These boys behaved well. Ular bu pullarni investitsiya qildilar. Ular investitsiya qildilar. They invested bu pullarni. This money. Ular bu pullarni investitsiya qildilar. They invested this money. O'g'il bolaga nisbatan u hamma narsani nazorat qildi. U nazorat qildi. He controlled hamma narsani. Everything. U hamma narsani nazorat qildi. He controlled
everything. Biz tez-tez bu narsalar haqida gaplashdik. Biz tez-tez we often gaplashdik. Talked bu narsalar haqida. About these things. Biz tez-tez bu narsalar haqida gaplashdik. We often talked about these things. Qiz bolaga nisbatan u juda mazali ovqat pishirdi. U pishirdi. She cooked juda mazali, very tasty ovqat food. U juda mazali ovqat pishirdi. She cooked very tasty food. So'zlarni qaytaramiz. I tried to find this information. I worked very hard. He behaved very badly. His words really shocked me. I really liked this course. These boys behaved well. They invested this money. He controlled everything. We often talked about these things. She cooked very tasty food. Davom etamiz. Tarjima qilamiz. Biz qachonki u yerda yashaganimizda juda kamdan-kam hollarda televizor tomosha qildik. Biz televizor tomosha qildik. We watched TV juda kamdan-kam hollarda. Very rarely. Biz qachonki u yerda yashaganimizda. Qachonki? When biz yashaganimizda. We lived u yerda. The biz qachonki u yerda yashaganimizda juda kamdan-kam hollarda televizor tomosha qildik. We watched TV very rarely when we lived there. Men o'g'il bolaga nisbatan uning maslahatiga amal qildim. Men amal qildim. I followed uning maslahatiga. His advice. Men uning maslahatiga amal qildim. I followed his advice. O'g'il bolaga nisbatan u haddan tashqari ko'p ishladi. U ishladi. He worked haddan tashqari ko'p. Too much. U haddan tashqari ko'p ishladi. He worked too much. Men bu shaharga 2 oy oldin tashrif buyurgan edim. Men tashrif buyurgan edim. I visited bu shaharga this city 2 oy oldin. 2 months ago. Men bu shaharga 2 oy oldin tashrif buyurgan edim. I visited this city 2 months ago. Qiz bolaga nisbatan u meni to'liq qo'llab-quvvatladi. U she to'liq qo'llab-quvvatladi. Fully supported meni, me. U meni to'liq qo'llab-quvvatladi. She fully supported me. O'g'il bolaga nisbatan u uyga haddan tashqari kech qaytdi. U qaytdi. He returned uyga. Home haddan tashqari kech.
Too late. U uyga haddan tashqari kech qaytdi. He returned home too late. Men deyarli buni tugatdim. Men deyarli I almost tugatdim buni. Finished it. Men deyarli buni tugatdim. I almost finished it. O'g'il bolaga nisbatan u mendan bu savolni takrorlashimni so'radi. U so'radi. He asked mendan me takrorlashimni to repeat bu savolni this question. U mendan bu savolni takrorlashimni so'radi. He asked me to repeat this question. Men u kursni davom ettirishga qaror qildim. Men qaror qildim. I decided davom ettirishga to continue u kursni that course. Men u kursni davom ettirishga qaror qildim. I decided to continue that course. Men qiz bolaga nisbatan uni kutdim. Men kutdim. I waited uni for her. Men uni kutdim. I waited for her. So'zani qaytaramiz. We watched TV very rarely when we lived there. I followed his advice. He worked too much. I visited this city 2 months ago. She fully supported me. He returned home too late. I almost finished it. He asked me to repeat this question. I decided to continue that course. I waited for her. Aziz do'stlar, navbatdagi 104-chi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Barchangizga rahmat. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr.